Aynı dakikalarda Akhbarat ve Ommaviy Kommunikasyalar Agentligi de Gidrometeorologiya Xizmati Markazining Toshkent shahrida atmosfera ifloslanishi monitoring natijalariga boshlangan matbuot anjumani o'tkazilmoqda. Ushbu matbuot anjumani bilan qisman jonli efirda tanishishingiz mumkin. Hayotdan ko'z yumgan bo'lsa, iqtisodiyotga yetkazilgan zarar 3 trillion dollardan ortib ketgan. Tabiiy ofatlar takrorlanish holati 5 barobarga ko'payib dünyada 11 mingdan ortiq yirik tabiiy ofatlar yuz bergan. Meteorologik kuzatuv natijalari respublikamiz hududida chang bo'ronlari davriyligi va ularning ortib borishi, yerlarning degradatsiyaga uchrashishi, suv resurslarining keskin qisqarishi kabi salbiy holatlarni oxirgi yillarda qayd etmoqda. Masalan, kuzatuvlarimiz so'nggi 7 yil eng issiq yil bo'lganini va 2016-2021 yıllar ise yıllarda harorat maksimal derecede yukarı bo'lganligini qayd qilyapti. Bahorning kech kelishi, yoz oylarda anomal issiq davrining takrorligi va jadalligi ortib bormoqda. Orol bo'yi hududli, jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm, Navoiy, Buxoro viloyatlarida ushbu hodisaga moyillik ortib bormoqda. So'nggi 5 yil ichida ushbu hududda deyarli har yili maksimal harorat rekordlari o'rnatilmoqda. Ushbu hududlarda havo harorati 40 gradus Selsiydan va undan yuqori bo'lgan kunlar soni ortib, g'ayritabiiy issiq kunlar soni 25 kundan 40 kungacha yetgan. Uzoq yillik kuzatuvlar bu issiq holatlarda 15 kundan 30 kungacha davom etganligini kuzatgan bo'lsak, endi har yili shu 10-15 kunga ortib boryapti issiq kunlarda kelishi. Shu bilan birga o'tgan 2021 yilda yog'ingarchilikning kam yog'ishi, haroratning yuqori bo'lish natijasida qurg'oqchilik xavfi ortgan. 2020 yil boshida tog'larda qorlarning kam shakllanishi natijasida o'tgan yili davomida suv yetishmovchiligi kuzatilgan. Umuman olganda Markaziy Osiyo mintaqalarida mamlakatlarda cho'llashish va yaylovlarning qisqarishi kuzatildi. Jumladan o'tgan yili o'sha Qozog'iston Respublikasi Turkmanistonda qurg'oqchilik kelishi natijasida chorva hayvonlarini qirilib ketish holatlari ham kuzatilgan. Yaylovlarning qisqarishi, yashillik, o'simlik qoplamining kamayib borish holatlari jiddiy xavotirlarni uyg'otmoqda. Davomli issiq haroratlar, yuqori bug'lanish va uzoq muddat kuzatilmagan yog'ingarchiliklar cho'l, chala cho'l, hatto ayrim adir mintaqalarida ham tuproq qatlamidagi namlik va uning mustahkamligini kamaytirib bormoqda. Natijada mintaqaning deyarli barcha hududlari shamol omillari tufayli chang va qum zarralarining havoga ko'tarilishi, chang bo'ronlari, chang g'uborlari ta'sirida atmosfera havosini ifloslanish hodisalari tez-tez kuzatilishi va takrorlanishi odatiy holga aylanmoqda. Respublikada Gidrometeorologiya xizmati markazi tomonidan 25 ta yirik shaharlarda 65 ta statsionar kuzatuv postlarida havodagi iflos moddalarini miqdorini aniqlash bo'yicha kuzatuv ishlari doimiy amalga oshirilmoqda. Havo sifatini monitoring qilish 5 ta asosiy ifloslantiruvchi moddalarni o'z ichiga oladi. Bular chang, oltin gugurt oksidi, uglerod oksidi, azot oksidlari hamda amiak moddalari. Shu bilan birgalikda yirik sanoat korxonalari joylashgan hududlarda ularning tutash hududlardagi atmosfera havosidan amiak, fenol, ozon, xlor, fitoritlar, vodorod, fitorit hamda og'ir metallarni o'lchov ishlari amalga oshiriladi. Hammamizga ma'lumki, o'sha hukumatimiz tomonidan chiqarilgan qarorlarga muvofiq Gidrometeorologiya xizmati markazi o'sha havoni tabiiy ifloslanish darajasini kuzatib boradi. Davlat ekologiya qo'mitasi o'sha sanoat korxona, ya'ni muqim manbalardan tashlanayotgan ifloslanishni kuzatsa, o'rgansa, Sog'liqni saqlash vazirligi o'sha sanitariya epidemiyologik holat ustidan kuzatib boradi. O'sha biz tabiiy ifloslanishni kuzatishimiz jarayonida tabiat
tabii iflaslanıştan taşkarı atmosfera havasını asosan antropogen omillar ta'sirida, ya'ni sanoat korxonalari, avtotransport vositalari atrofida ikkilamchi ifloslanish holatlarini qayd etmoqdamiz. Jumladan atmosfera havosi ifloslanish darajasi ko'rsatkichi, ya'ni atmosferaning ifloslanish indeksi bo'lib, u ma'lum bir hududni ifloslantiruvchi yuqorida ta'kidlab o'tgan 5 ta ustuvor moddalar bo'yicha hisob-kitoblar qilib boriladi. Ya'ni atmosferaning ifloslanish indeks darajasi agar 5 gacha bo'lsa, bu past darajadagi, 5 dan 7 gacha bo'lsa, o'rta darajada, 7 dan 14 gacha bo'lganda kuchli va 14 dan yuqori bo'lgan taqdirda bu o'ta kuchli darajada ifloslanish hisoblanadi. Biz oxirgi 10 yil davomida olib borilgan monitoring natijalarini tahlil qilib chiqqanimizda quyidagi holatlarni kuzatdik. Atmosfera havosini chang bilan ifloslanish ko'rsatkichi Nukus, Buxoro shaharlari uchun xususiyatli bo'lsa, so'nggi yillarda Toshkent, Farg'ona, Samarqand, Guliston, Angren, Andijon, Namangan shaharlarida ruxsat etilgan me'yoriy miqdorlardan 1.3 dan hatto 2 baravargacha chang bilan ifloslanish darajalari qayd etilmoqda. Shahar havosida chang miqdorining bunday oshishi iqlim xususiyatlari va tuproq tuzilmasiga, shuningdek, amalga oshirilayotgan qurilishlar, yo'l qurilish ishlarida o'sha sanitar me'yorlarga yetarli darajada rioya qilinmasligi oqibatida chang bilan ifloslanish holatlari kuzatilyapti. Shu bilan birgalikda Bekobod, Marg'ilon, Navoiy, Namangan, Toshkent va Farg'ona shaharlarida atmosfera havosini azot oksidi bilan ifloslanishi ruxsat etilgan me'yoriy miqdordan 1.3 martaga ortishi kuzatilmoqda. Angren, Olmaliq, Farg'ona shaharlarida oltingugurt oksidlari 1.1 va 1.2 daraja ruxsat etilgan me'yordan ortayotgan bo'lsa, Olmaliq, Andijon, Qo'qon, Navoiy, Samarqand, Farg'ona, Chirchiq shaharlarida amiyak bilan ifloslanish holati ruxsat etilgan me'yorlardan ortmoqda. Umuman olib qaraganda respublika shaharlarida Gidrometeorologiya xizmati markazining Toshkent shahrida atmosfera ifloslanishi monitoring natijalariga bag'ishlangan matbuot anjumani davom etadi. Biz yana xabarlar tafsilotiga o'tamiz.